Bo'pti, oyi, men ketdim. Bo'pti, bolam, yaxshi bor. Oyi, men ham boraman. Yosh bola, ko'chada nima qilasan? Mani mingta ishim bor. Bolam bugun yakshanba, bitta o'zi uyda zerikadi. Ukangni billa olib ketgan. Hech qayerga bormaydi. Likillamasdan нормально yur. Nech pul, aka? Общий 200 ming bo'ldi sizdan. 200 ming shumi? Insofinglar bormi? A, o'yinchoq bilan 200 mingda, aka. Man qara, xullas, hozir uylanadigan qizim bilan ko'rishaman. Hech kim bilmasin, xo'p? O'g'il bolasan, sir saqlash bilasan, to'g'rimi? Xo'p. Yo'q, oyi, u qiz bilan просто tanishman. Xavotir olmang, uylanmayman. Nima, ukangizni uchrashuvga olib keldingiz? Bemalol gaplashib ham bo'lmayapti. Nima qilay, uyda hech kim yo'q edi, shunga olib keldim. Мороженое yeysizmi? Qarang, akam sizga mohiy haqida aytganmi? Yo'q. Qanaqa mohiy? Guli. Man nima qildim? Iflos ekansiz, xiyonatkor. Beri, yerimasdan yeb olaylik. Kompyuter ham o'ynolmadik. Ha. Ukang kelyapti. Aka, nima qilyapsiz? Sigaret chekyapman. Dadamga telefon qilib ayt. Aka, siz o'ylaganchalik chaqimchi emasman. Xohlagancha chaqavering. Shunchaki sizni sog'ligingizni o'ylayman-da. Voy, козёл.